Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Men bu video murojaatimni qilishdan sabab Oliy sud xodimlari hujjatni soxtalashtirishi mumkinmi? Ha, bu mumkin ekan. Men buni hozir sizlarga isbotlayman. Men O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi ma'muriy ishlar bo'yicha sudlov hay'atining 2021 yil 14-iyuldagi ajrimiga nisbatan protest keltirib berish haqida shikoyat arizasi yozdim. O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining raisi K. Komilovga. Va bu shikoyat arizamni men 2021 yil 5 avgust sanasi kuni qabulxonaga topshirdim. Shikoyat arizamni qabulxonaga topshirdim. Oradan vaqtlar o'tdi. Oradan vaqtlar bir oy vaqt o'tgandan so'ng men murojaatimning jarayoni qanday kechdi, nima bo'lganligini bilish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining qabulxonasiga bordim. 2021 yil 6 sentyabr kuni. 6 sentyabr kuni borib qabulxona xodimlari bilan uchrashganimda Oliy sud qabulxonasi xodimlari Murod aka menga shunday javob berdiki, sizning ishingiz hali ham jarayonda. Hali ko'rib chiqilyapti, javobini kutib turing deyishdi. Men javobni yana bilish maqsadida 7 sentyabr kuni yana Toshkent shahriga shahridagi O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi qabulxonasiga bordim 7 sentyabr kuni. Bu kuni borishimning asl maqsadi O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining birinchi o'rinbosari Roboxon Mahmudovaning seshanba va juma kunlari qabul kunlari. Men o'sha 7 sentyabr kuni seshanba kuni qabulga kirish uchun Oliy sud raisi birinchi o'rinbosarining qabulga kirishi uchun harakat qildim. Lekin harakatlarim besamar bo'ldi. Ular Roboxon Mahmudova yig'ilishda konferensiyaga ketgan degan aldov yolg'on ma'lumotlarni bizga berishdi. U yerda juda ham ko'p fuqarolar bor edi. Surxondaryodan, Qashqadaryodan, Buxorodan, Navoiydan, Samarqanddan, Jizzaxdan, xullas respublikaning turli tuman hududlaridan aynan mana shu qabul uchun ko'p yurtdoshlarimiz kelishadi. Lekin vaholanki O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi qabulxonasi xodimlari hech qanday qabullar tashkillashtirishmaydi. Balkim meni o'ylashim bo'yicha Oliy sud raisining o'sha o'rinbosarlari yoki Oliy sud raisining o'zi shaxsan bu narsani cheklab qo'ygan bo'lishi ham mumkin. Qabullarni cheklab qo'ygan bo'lishi ham mumkin. Xullas, 7 sentyabr kuni men yana bordim. Yana borgandan keyin qabulga kirolmagandan keyin yana shikoyat arizam javobini bilish uchun o'sha Murod akaga uchrashdim. Murod aka menga yana aytdiki, sizning arizangiz yana jarayonda turibdi, hali o'rganib chiqilyapti deyildi. Va bu javobni olgandan so'ng men 8 sentyabr kuni yana takroran Oliy sud qabulxonasiga bordim. Oliy sud qabulxonasi xodimlari yana menga aytishdiki, sizning murojaatingiz o'rganish jarayonida deb menga javob berishdi. Men bu javobdan qoniqmaganimdan so'ng qayerga murojaat qilishimni bilmasdan O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish bo'limi Chilonzor tuman bo'limiga murojaat qildim. U yerdagi xodimlarga aytib tushuntirdimki, men 2021 yil 5 avgust kuni Oliy sudga shikoyat arizasi berganman. Shikoyat arizamni ko'rib chiqishgani yo'q. Iltimos, shikoyat arizamni ko'rib chiqish uchun amaliy yordam berishingizni so'rayman degan mazmunda Oliy sudning ustidan O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonasi Chilonzor tuman qabulxonasiga murojaat qildim. Va ushbu murojaatimdan so'ng 9 sentyabr kuni men O'zbekiston Respublikasi Oliy sud qabulxonasiga yana bordim. Shikoyat arizamning shu Oliy sudga ta'lim qilgan shikoyat arizamning javobi nima bo'ldi? Oradan mana bir oydan uzoqroq vaqt o'tdi. Nima bo'ldi deganimda ular menga aytishdiki, sizning murojaatingiz ko'rib chiqilishi rad qilindi. Rad qilindi dedi va menga ushbu javob xatini chiqarib berishdi. Ushbu javob xatida aytilyaptiki, endi sizlarga bu soxta deganimni tushuntirib bersam, chunki bu ushbu hujjat 30 avgust kuni tayyor bo'lgan ekan. 30 avgust 30.08.2021 yil
Mana bu raqamlari sizga ko'rsataman. Ko'rsataman shu hujjatlarni. Nima uchun menga 6-sentyabr kuni bordim, 7-sentyabr kuni bordim, 8-sentyabr kuni bordim. 8-sentyabr kuni oliy sutdan chiqqandan keyin mana bu murojaatni bosh vazir qabulxonasiga mana bu murojaatni qoldirgandan keyin 9-sentyabr kuni menga javob xati berishyapti. Sразу borganimdan javob xati beryapti. Nima uchun bu orqa chisloda? Nima uchun? Buning sababi shikoyat arizasini muddatini ko'rib chiqish muddatini buzmaslik uchun ular hujjatni orqa chisloda bilan menga chiqarib berishyapti. Endi qolgan qismiga to'xtaladigan bo'lsak, javob xatida shunday ko'rsatilyaptiki, shikoyatingizdagi sudlar davom muddati o'tkazilganligini asos qilib arz qilingan talablarni noto'g'ri rad qilinganligi, chunki siz bog' hujjatlarining mulkdori ekanligingiz, sizning mulkiy huquqlaringiz buzilganligi bois ushbu talablarga davom muddati qo'llanilmasligi haqida vajlar bilan kelishib bo'lmaydi. Endi men oliy sud xodimlaridan so'ragan bo'lar edimki, bu qanday vajlar bilan kelishib bo'lmaydi? Bir qonunda norma belgilanganmi? Mana shunday vajga asosan bu kelishib bo'lmaydi. Yoki bu oliy sud raisi o'rinbosari Robaxon Murodovaning og'zaki qonunlarimi yoki og'zaki qonun qoidalarimi? Menga tushuntirib berishlaringizni so'rayman. Endi chunki arizachi tomonidan sudga mulk huquqi bilan bog'liq talablar bilan emas, balki tuman hokimining qarorini haqiqiy emas deb topish to'g'risidagi talablar keltirilgan bo'lib, qonunchilikda mazkur talablar bo'yicha sudga murojaat qilish uchun 3 oylik muddat belgilangan va ushbu muddatni uzrsiz sabablarga ko'ra o'tkazib sudga murojaat qilinganligining o'zi arz qilingan talablarni rad qilish uchun mustaqil asos bo'ladi. Arz qilingan talablarim juda ham qonuniy. Endi men o'qib bersam, O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik kodeksining 163-moddasida davom muddati quyidagilarga joriy qilinmaydi. Quyidagi holatlarda joriy qilinmaydi. Mulkdorning yoki boshqa egalik qiluvchining o'z huquqini har qanday buzilishlarini, shu jumladan egalik qilishdan mahrum etish bilan bog'liq bo'lmagan buzilishlarni bartaraf etish haqidagi da'vo ariza talablariga davom muddati qo'llanilmaydi deyilgan. Fuqarolik kodeksining 163-moddasi. Endi bu yerda aytilyaptiki, chunki arizachi tomonidan sudga mulk huquqi bilan murojaat qilyapsan. Yo'q, mulk huquqi bilan emas, tuman hokimining qarorini haqiqiy emas deb topish to'g'risidagi talablar keltiryapsan deyapti. Hozir menga tuman hokimining talabi nima uchun noqonuniyligini hozir men sizlarga aytib beraman. O'zbekiston Respublikasi Mulk kodeksining mulk kodeksining 35-moddasi mulkdorning huquqini buzuvchi hujjatlarning haqiqiy emasligi. Chunki bu yerda tuman hokimi meni bog'imning yer maydonidan bekor qilish to'g'risida tuman hokimining qarori chiqqan. Tuman hokimining qarori umuman asosli emas. Bu qaror asosli emasligini men sizlarga hozir isbotlab beraman. Mulkdorning huquqini buzuvchi hujjatlarning haqiqiy emasligi 35-modda. Davlat boshqaruvi idorasi yoki davlat hokimiyati mahalliy idorasi tomonidan qonunga xilof bo'lgan hujjatlarning qabul qilinishi natijasida mulkdorning va boshqa shaxslarning o'zlariga qarashli mol-mulkiga egalik qilish, undan foydalanish yoki uni tasarruf etish borasida huquqlarini buzilgan taqdirda bunday hujjatlar mulkdorning yoki huquqi buzilgan shaxsning da'vosiga binoan sud tomonidan haqiqiy emas deb topiladi. Mazkur hujjatlarni chiqarish oqibatida fuqarolarga, tashkilotlar va boshqa shaxslarga yetkazilgan zararlar tegishli hokimiyat yoki boshqaruv organi ixtiyoridagi mablag' hisobidan to'kis qoplanishi shart deyilgan. Bu yerda aytibdi, davom muddatini o'tkazib yuborgansan, men ularga vaj qilib ko'rsatayapman, Fuqarolik kodeksining 163-moddasi qanday talablarda qo'llaniladi va qanday talablarda qo'llanilmaydi. Men buni sudga tushuntirib o'tayapman, lekin sud buni inobatga olmayapti. Mana aytayaptiki, sizning mulkiy huquqlaringiz buzilganligi bois ushbu talablarga davom muddati qo'llanilmasligi haqidagi vajlar bilan kelishib bo'lmaydi. Oliy suddan mana shunaqa bir saviyasiz javob xati oldim. Mana buni kim imzolayapti? Raisning birinchi o'rinbosari Robaxon Mahmudova imzolagan. Robaxon Mahmudova imzolaganmi? Bu xatni o'zi zamin hisobi bilan qilingan mana.
30-avgust. Ammo lekin 6-, 7-, 8-, 9-sentyabr kunlari Oliy sud qabulxonasiga har kuni borganman. Hamma ishni yig'ishtirib har kuni Oliy sud qabulxonasiga borganman. Endi mana shunday qonuniy holatlar menda bo'lsa-da, lekin Oliy sud hokimiyati vakillari tomonidan mana shunday adolatsizliklar bo'lib tursa, qanday qilib yangi O'zbekiston bo'lishi mumkin? Har bitta fuqaro va hokimiyat organi o'rtasidagi nizo sud bilan o'z yechimini topib keladi. Lekin mana bunday holatlarda Oliy sud xodimlari mana shunday murojaatlarni o'rganishni kechiktirib, mana shunday zani chislo bilan soxta hujjatlar tayyorlab berishi to'g'rimi? Men so'rayapman-ku, o'zim borib so'rayapman-ku, nima bo'ldi? Ular Oliy sud xodimlari aytayapti menga. Javob hali o'rganish jarayonida, keyin men уже O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonasiga murojaat qilyapman. Birdaniga mana shunday bo'lyapti. Menga bu yuzasidan ham javob xati kelyaptiki, biz siz bilan telefon orqali bog'lana olmadik. Biz davolatnoma tuzdik. Mana shunaqa mazmundagi anaqa javob xatlari keldi. Endi men ushbu murojaatim bilan O'zbekiston Respublikasi prezidentiga murojaat qilmoqchiman. Nima sababdan shuncha odamlar, fuqarolar sarson bo'lish kerak mana shu Oliy sudni deb. Oliy sud xodimlari bir ishni xolisona ko'rib chiqmayapti. Har doim bir tomonga yon bosadi. Qaysi tomonga? Ya'niki, qaysidir tadbirkor bu tadbirkordan kuchli bo'lgan tomonga, kuchli tomonga yon bosib keladi. Nima bu, korrupsiyami? Qanday holat? Bilmadimki, hozir bu yerda shunday holat bo'lyaptiki, aytilyaptiki, arizada siz tuman hokimining qarorini haqiqiy emas deb topish to'g'risida. To'g'ri, mening mulk huquqlarim buzilyaptimi? Mulk huquqlari buzilishi 35-moddaga asosan hujjatlarni haqiqiy emas deb topadi. Chunki mening mulkim, bog'im buzilyapti. Bog'imning bir tomoni buzilib qurilish qilish ham o'sha boshqa tomonga sotib olgan, boshqa tadbirkorga sotib olgan, hozirgi kunda tayyor bog'ni buzib qurilish qilmoqda. Men sizlarga hozir bog'ni hujjatlar, bog'ni tamam, rasmdan ko'rsam, mana shunday katta bog', 1 gektardagi maydondagi bog' hozirgi kunda mana buzib tashlangan. Mana mevalarni ko'rsatsam, mevadan daraxtlar o'zim tutib turolmayman. Men ham tadbirkor edim. Hurmatli prezident, iltimos, menga yordam berishingizni so'rayman. Mening hamma keltirilgan vajlarim, hamma keltirilgan vajlarim qonuniy. Iltimos, hurmatli prezident, sizdan yordam berishingizni so'rayman. Agar mana shunday holatlar davom etsa, bu O'zbekistonda yashashni keragi yo'q. Yangi O'zbekiston, yangi O'zbekiston deymiz. Yangi O'zbekistonda mana shunday korrupsiya alomatlari, mana shu hujjatlar bilan ishlash to'g'risidagi normativ hujjatlar bilan ishlash to'g'risidagi qarorlar qo'pol ravishda buzilib kelinmoqda.